Bor obunachilar, bugun sizlar bilan man Viktor. Bugungi o'yinimiz juda qiziq bo'ladi. Video boshlanishidan oldin like va obuna bo'ling. Siz uchun bu oddiy hol, biz uchun esa maroqli. Bizning videomizda Leon va Muhammadjon. Muhammadjon yangi bu videoda. Bizning maqsadimiz bugun qiz tutir. Bugungi maqsadimiz 20 minut ichida kuchayamiz va jang qilamiz. Kim yutsa, masalan, 1000 so'm obuna bo'lasiz. Agar Leon yutsa, like bosasiz. Agar Muhammadjon yutsa, komment yozasiz. Demak, biz har doimgidek boshladik. Uzoqlashib ketmanglar. Voy, блин. Cho'ta videolarimiz yomon uzoqqa cho'zilib ketdi o'ynashimiz ham. Daraxt kovlash o'ta qiyin. Hozir Man cho'ta метка mni o'zgartirib oldim. Cho'ta oson ketdi. Так. Turistda bitta to'p. Верстак katta qo'yding. Denman, men senga верстак beraman. Bunda hamma o'ziga o'zi. Mayli. A, Muhammadjon, uzoqlashib ketma. Uncha Kanki. Har doimgidek biz birinchi bo'lib boshlaymiz. Leona, bitta nima qilasana? Meni oldimda turib qoldi. Men qo'rqaman. Yo'q. Man axir o'zbekchasiga shermanu. Так, bizga nechta? Muhammadjon, uzoqlashib ketma. Ha, Cho'ta. bo'ldi, uzoqlashmaymiz. Верстак kerak. E? Верстак im qani? Bizni верстак ka teginma. E? Tushundingmi? Ya? A, uchar-ku hali. Nima, meni oldimda bug' bormi? Bug' bormi? Yo'qol. Yo'qol. Uchar-ku odammi? Hozir ikkalani ham yirtaman, moru. Astroq. Bu yerda sizlar nima bor? Yo'qol. Ha, yo'qol bor. Muhammadjon, shu ana tegma, bilar. Yo'q. Hamma o'zi uchun ishlaydi usta. Ey, agin. Muhammadjon, kerak, mana bunaqa o'zimiz ana hozir. Birga ishlamaydi bunda. Azam, Ne farqi yo'q. Muhammadjon, mana shu yoqqa kelasan? Ha. Yana kim keldi? Parad qildim. Endi seni o'ldiraman. Bu yerdan Ko'tingni faqat bir solmabsan. kishi chiqaladi. Hozir men ham hozir tushaman, bir kishi chiqalamiz. Kim? Men. Neki? Aniqmi? Men Muhammadjonga aytyapman, narsalarni olsin deyapman. Olsin deyapsanmi yo olmasin? Muhammadjon ham nagilni gapiryapti. Bitta. Muhammadjon, tez keling. Mana Harakat. Viktorni bir tutib tashlasam ikkovlaringni. Buni Manga like bosilamidi nima ichida? like. Kayfu. Короче, oldindan manga Ma, bosib tashladim. Man yutaman. Bo'ldi. Bitta shuning bor ekan yog'oching. Afsus. Yoki yana nimadir bormidi? Nima? Shu bor edi. Nagli Qaysi menga to'g'ri? go'sht kerak. Go'sht. Bobojon havas yaxshi. Nimaga o'ynama botir? O, ana. Ana. Sizlar yuraveringlar, men ovqat o'ldirish bilan ovoraman. Hammasiga. Ovqat o'ldirib bo'laymi? Ovqat olish bilan. O, ana. Ya, shu bir dona go'sht uchun shuncha qiynaldim. Ot tashlana. Man ketdim. Kon topish kerak. Kon shaxta. Ya'ni shaxta topish kerak. Так. Birinchi mana bu O, yerda qayerdasizlar? Ey, man sizlarni ko'rmayman. Ha, uncha uzoqlashib ketmanglar. O'zi uzoqlashib ketdi, bizaga gapiryapti. Muhammadjon, oldingi joyga kel. Yuz ko'rinib turibman-ku. Men yo'q-ku. Sen qayerdasan? Men tog' oldim. Tog' barlarda yuribman. Muhammadjon, sen qayerdasan? Million qoldim. Qaysi? Ha, ketdim. Viktor yomon haddidan oshyapti-da. Cho'ta bugun nagin xud qildi. Meni oldimdami? Meni oldimda. Men temir. Mencha ba'zan lekin temir yo'q. Ha, omadsizlik qilaman. Ko'mir kerak. Nima ko'mir kerak hozir? Ko'mir ham yaxshi. Ko'mirim bor. Mana shu yerda ozgina kuchayamiz. To'sh chiqib ketdi. Sen qazib qo'y. Sen jannat bo'ladi. Nima bo'ladi? Demak, yo'q, ana bittadan jannat bo'ladi. Shunday pastlikda demak nima bo'lardi shaxta? Aldash. Kimga ovqat bor? Men qornim och, nagin och. Hozir kimga ovqat Bor, bermasa bor, boraman ovqat. o'laman. Sanda-chi, Muhammadjon? Bor. Bitta 5 minutga. 5 minut hamma yeb bo'lasan. Day. Verture. Do'stlar, uzr, men chiqishimga to'g'ri kelyapti. Men o'zgartirmayman kimni. Yani xuya qilarding. Iloji yo'q. Men o'zimning kiyimim bilan men ham aytdim, boshqacha o'ynayman dedim. Короче, men Muhammadjon oldiga tug'ildim. A, pati, pati bo'ldi dedim. Muhammadjon bermaysanmi? Men tashlarim shu yoqqa. Sen oling. Urma. Nima bor ovqat? Yo'qmi qani? Menga yo'q. Olib ket o'zimda. Shiringina kotlet, ya steak pishirganman. Ha, ikkalasi bitta joyda nima qilyapti? Boring qani. Borish kerak. Ha, yo. Temir topdinglarmi? O, menga ham, o, menga ham. Qaysi yipan dur. Kimga go'sht kerak? A, men chiqaman. Ma, mana yerda go'sht bor. Muhammadjon kerakmi? Mana go'sht. Menga kerak. Mana go'sht. Ol. Ha, qarashtirlar. O'zi u go'sht. Men tepamni ochinglar, qorong'ida hech narsani ko'rmayman. Bunday ekan. Iy, sovuq ekan. Muhammadjon kalla ishlamaymi? Temir, temir. Butun daraxtni yog'ochga aylantirmay qo'yib yuborgan. Gandum. Endi nima qilamiz? Ovqat, ovqat. Rahmat, Muhammad. Tak. Bizlar hozir 7, demak 13tada boshladik. Demak, tak necha minut qolgan bo'ladi hisoblanuvchi? 13tada boshlagan bo'lsak, nechtada tugatamiz? Yana 5 minutdan keyin. Qanday hozir? Hisobla. 13da boshladikmi? Hı? Necha minut o'ynaymiz? 20, yo'q, 33tada tugatamiz. 13 minut qoldi. 13 20 tada emasmi? Hı? 20 tadami? 20 tada bo'lsa 13 minut qolgan. Yo, 13tada boshladik. Masalan, o'zing hisoblamang, nima deyapti? 33tada ishqilib bino bo'ladi. Xullas, qo'lim boshlanadi. terladi-yu. Nagin. Kon, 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 kon. Shaxta, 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 qarama. Kirish yo'q. Shaxta qurganda bo'ladi. Mana shumi? Yoki shaxta. Muhammadjon ana nima ichida? Oh. Kimga ovqat bor? Mening qo'lim. Manda yo'q. Manda ovqat, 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 ovqat birinchi boraman. Boshqa o'zi hech kim yo'q oldimda. Viktor qayerdasan, kirikda? O'zi yo'qolib qolmay. Sen yo'qolibsan. Men kimdirni ko'rdim. Oldimda yuribdi Muhammadjon. Ovqat qo'y. Hujumga. Ha, bizga qara, senga qara. Nasur ekan to'g'rilab. Ishlatib. To'g'rilab beraman. Ishlatamiz keyinroq. Keyinroq, keyinroq. Men ovqatni hujumga o'tishim kerak. Ha, sizlar tog'lar orqasiya. Topdimmi? Da. Ha, men kutib turinglar, kirsalar. Men kutmadinglar. Oq qilib beraman, sandiqlar. U ikkita ekan. Ikkita ekan. Yaxshi, yaxshi. U ikkita ovqat. Uchta. Mo'l. Voy, banana. Bitta ovqat uchun shuncha qilyaptimi bu? Zombi ham bor ekan. Mening jasi ovqat ber, hozir o'laman. O'zim buni oldimda uchta. Uchta ber. Boryapman. Muhammadjon ovqat bersa ber, ber. Menda yo'q. Yarim. Birga bir, birga bir. Man yutdim. Men ovqat ber menga. Kirib ketaman, jasi Viktor. Men nima qilaman? Tashla. Ovqat yo'q, hazillashuvdim, bitta bor, hazillashib. Ya. Voy, olib ketdim ovqatimni. Narsalarimni o'tingman. Yegamiz yo'q. Nima o'lib ketdinglarmi? Nima bo'ldi? Hamma o'lib ketdimi? Muhammadjon sen ham o'lgansan. Men Men o'lganim yo'q. Do'stlar, men shunda ham tirik qolaman. Bilasizlar. Narsalar. Qani nimasi mana? Mani oldingmi? Ha? Mani oldimi? Sen oldingda? Qon. Men Leon. Leon tog'da u nima Muhammadjonki? Shuni ketgancha. Mani oldimga kelyapsizlar. Sen qayerdasan? Men hayronman-da. Ishlaganda bo'ldim-da. Va topdim. Go'shimni tekshiraman, ha? Go'shim bor edi meni. Ha, ovqatimni oldingmi? Kim o'ldirdi? Mana u. Ha, ovqatim. Kim? Men senda ekan ovqatim, ko'rib qoldim. Ish bilan tushdi. Shunday asal, shakar ovqatim yo'q bo'lib ketdimi? Ma, qara. Ha, unda yo'q ekan. Unda qayerda ovqat? Mayli, bizlar zombi bilamizki zombi. Muhammadjon qayerdasan? Shakspir aytdi menga. Muhammadjon. Tog'da orqasi. Qochib tur. Pati. Mayli, bu yoq buribdi. Yo'q. Raslar. Tezroq, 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 tezroq. Yo'q, qara. Meni tilam tegma. Muhammadjon tez yura izimda. Men narsam tegma. Qayerga tushdim men jasi? Duqil, duqil. Jasi. Men qo'lim. Jasi, ha? Men qayerga tushdim? Bilmayman, suvga tushding. Yo'q, suvga tushmadim. Suvga tushding. Yerga tushding. O'ldimki. Ha, yerga tushding. Qayerdan shu? He, tog'da oldida shu. Ha? Tog'da oldida bo'ladi. Shuni topib yasharinglar. Mani oldimda. Qayerdasan sen? Mayli, ha, o'zi olib qo'ygansan narsalaringni, boraymi? Bular ko'p narsalarni yo'qotdim. Siz shuncha Temir yo'qmi? Man oyoq kiyimim kim oldi? Mana. Ketganmi? Ha, bittasi yotdi. Qilich olishga ham oyoq kiyim qaytdi. Так, necha minut o'tibdi? Так, o'zi tugaysiz qolibdi. Men o'zi kichaydim, kiyimlarim bor. Menimcha bitta hozir eritib olaman bir ikkita narsalarimni. Ya, men mashalam qayerqa? Justin, men mashalam chuz. Mendan emas. Ha, bo'ldi, topdim. Men ovqatim qani? Men qayerdan bilaman? Bilmayman, topib berasan. Topib berasan. Voy. Men bilmaydigan narsamni ham tov deysan a? San yo'qqa. Yo'qol. Yo'qol. Yo'qol, yo'qol. Hey, bitta joyga yashasa nima qilibdi? Bitta olib ketdim bu narsalarimni. Muhammadjon, kel, ikov mana shu yoqqa. Mana, Muhammadjon, kel. Ha. Mana masala ham bor. Menga kel. Muhammadjon, shu yerdasanmi? Bo'ldi. Ha. Nima qilasiz? Eshikni yopish kerak. Uy, bitta eshik qoldir, tamom. Так, tezroq, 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 pish, pish, pish. Так, menga hozir ber. Men nimaga buni yasadim? Nima kerak? Nimaga kerak? Eshik yopgan. Mana. Ol endi kelsang kerak. Hozir ber. Ha, bekor temir kirka yasab beribman. Ha, kalla varam. Qilich. Meni mashalamga teginma. Tushundingmi? Nechta temirim bor ekan o'zi? 5 ta. Так, qilich qani endi? Muhammadjon, men pechka qo'ygan joyga bittasi bersa Tabur. qo'yib. Nima Taburga yetarmikan? Ha, Так, kak Birisi. yetar ekan. Menda yo'q hech narsa yo'q. Beshta berib tur, Jassi. Ol. Yog'och yo'q ekan. Bitta mashalang bormi? Bir dona mashala. Bor. Berib tur. Qo'lingdan qal. Kim edi u? Bilmadim. Bilmadim. Ma yipamma. Nima deyapman? Muhammadjon, sen o'zing kuchayaver. Biza Jassi bilan pastga yerga qaziga ketolmayman. Ha, shuni boshqa men pechkalarni ham teginma. Так, bola, biz hozir Videoni to'xtatdi. Yo'q. To'xtatdi. Do'stlar, hozir what bo'ldi. Hozir bizning eng qadrdon do'stimiz Viktor afsus nadomatda uning ishi chiqib qoldi, dadajonisi chaqirdi. Afsus, shuning uchun u ketdi, yo to'xtatganim yo'q. Menimcha, yo o'zim bularni obunachilardan qilmaymiz, do'stlarim. Like va obuna. Like va obunani ayamanglar. Siz bilan boshqa videolarni yana chiqarishimiz mumkin. Agar like va ularni kommentlarga yozib ayamasalaring, yana ko'plab videolarni chiqarishimiz mumkin. Shuning uchun do'stlar, kommentariyaga like anonsini bosib, yurakchani qoldirasizlar. Va Viktor, Leon va Muhammadjon. Muhammadjon kristalli qilmagin bu tam. Yo'q. Nima yoqqa tushadi bu? Endi qayerga chiqasan? O'ylasanmi? Riyod. Muhammadjon o'lding sen. Endi biz oldimizga kelgan dum. Ma, biz mana shu yoqdan tur. Xullas do'stlar, bu yerda menimcha tong otganga o'xshaydi. Menimcha tong otdi-yo, Muhammadjon. Tong otdimi, otmami? O'tgan bo'lsa kerak, chiqib qarash kerak. Do'stlar, men shaxta. Do'stlar, men oldin shaxta topib oldim. Buni hech kimga aytmaymiz. Asta chiqsak, bu yerdan temir izlaymiz. Auf. Oldim, tepamga ham Muhammadjon turibdi. Ana shu yerdan qozi, pastga qazi, pastga. Men yozuvni ko'rasan, ana shu yerga pastga qazi. Shaxtani ko'rasan. Pastga. Pastga qazi. Tushdingmi? Hı? Meni olmaga meter. Bitta narsa qolay. O'zing jinasan-ku. Kim aytur? O'zim aytaman, kelur. Kelur, bo'ldi. Endi o'zi hamma har tarafga, bu yerda ehtiyot bo'l, zombilar tug'ilib qolishi. Ua deb kelishi mumkin. Shuning uchun ehtiyot bo'l deyman-da. Uzr, zombi deb o'yladim, zombi deb o'ylaman, kechirasan. Zombi deb o'yladim. Odam qo'rqyapti-da. Короче. Mana bizning o'rgimchagimiz. Telefonchilar, menga anavi beringlar. Nima? Do'stlar, hozir ana qandaydir bir nima bo'ldi. Bo'ldi. Bizni Viktorimiz hozircha menimcha qayta olmaydi. Biz shaxta topdik, bu chaqalog'im. Yo, men ham qaytdim, bo'ldi. Mana. Ishlarimiz qoldi-da. Shunga Hayot bersa ta'lim, naxa kerak ma'lum. Oh. Muhammadjon, tez. Muhammadjon, tez bo'l. Qanaqalari men ham borgim kelyapti, lekin to'lmayapti. Qotyapti, yaxshi. Jasur, gazga bitta choy qo'yib qo'y, achchiqqina choy ichaylik, boshini olib qoldi, tez bor. Ana shu telefonini o'qilasizlar. Tak, mana imkonda topman-ku. Ha. Obunachilar, aytishingizlar mumkin. O'tgan videoda ovozingiz boshqacha edi-ku deyishingizlar mumkin. Unda tak Bo'lajonim gapirib turgan edi-da. Men ovoz eshitilgan bo'lsa mumkin. Mana uni o'qib tomog'im og'riyotdi. Shuning uchun bo'la mana o'qilayotgan, gaplashayotgan edi. Tak, endi o'zim bemalol Videoga olasan. Shuda. Tak, o'zi vaqtam 5 minutlar qoldi-da. Qarangchi o'zi. Tak. Ha, 5 minut. To'g'ri 5 minut qoldi. Nima bo'ldi? Aa, bo'ldi. Men narsani teginman, Muhammadjon. Bo'ldi. Hamma birma-birma o'lsin, jas o'l. He? Kolalar hammasi.